Assalomu alaykum hammaga. Mana shu yerda sug'oyapmiz. Akalar, mana shu yerda sug'oyapmiz. Mana yerda sug'oyamiz. Hey! Hozir YouTube yasab yuboradi meni endi keyin. Akalar, mayitlar qiladi. Mayitlarni sug'oyapmiz akalar. Mana shu yerlar suv. Mana shu yerlar sug'oyapmiz. Mana mayitlar sug'oyapmiz. Mana yerda akalar remont qilyapti. Mana uyda obzorini qilib beramiz. Bu uy boy akamiki ekan, bilmayman endi qanaqadir boy ekan. Mana strelka zapravkadan kelganda, mana terazordan shunday kirgan deyiladi ko'chaning ichida. Boy akaniki ish qilyapmiz. Ismlari noaniq. Ismi yo'q desak ham bo'ladi. Ismi yo'q aka ekan. Ismi Gul degan ismlarni eshitgansizlar, lekin ismi yo'q degan akanikida ishlayapmiz. Ular ismi yo'q akanikida. Mana skuterda bittamiz kelamiz. Mana velosipedlarda hammamiz velosipedda qatnaymiz. Kambahol gadayvachcha ustalarimiz akalar. Shunaqa. Mana akalar, ishlarimiz yaxshi. Xudo xohlasa, men qo'ymay qo'yganimga ancha o'tdi akalar. Uzr olma lekin, anchadan beri qo'ymayapman ekan YouTube'ga. Endi tugay deganda qo'yib qo'y dedimda, xafa bo'lmaysizlar. Tugay deganda zo'r qilib qo'yib qo'y.